Yaxşı. Tak, hazır primo efirimizden başlayımız. Benim ağzım eşitilipti mi? Şuna komentariye plus koyu var ile. Nilüfer, selam. Aziza, hoş gelsin. Karantinde zirikmastan, yaxşı oturup selam. Moskvadan selam. Nilüfer, Xudo xolasa Moskvada Oriflame kompaniyasining direktori bo'lasan, Xudo xolasa. Yaqinda Moskvada ham ish boshlaymiz, Xudo xolasa. Yaxshi. Xursandman. Как раз bugun komanda qilish bo'yicha sizlarga o'rgataman. Qanaqa qilib biz komanda qilamiz va komanda bilan qanaqa ishlashimiz kerak, o'sha bo'yicha o'rgataman. Demak, men juda ham xursandman. Da. Yaxshi. Biza rasa xursandman Nilufar, sen ham qo'shilganingda. Xudo xolasa bizada ko'pchilik bor. Rossiyada bemalol Oriflame kompaniyasini yuritish mumkin. Oriflame kompaniyasi bilasizlar, dunyoni demak 60dan ortiq davlatda bo'lsa, qayerda Oriflame bo'lsa, siz bemalol o'sha davlatda demak komanda qilib o'stirishingiz mumkin. Buning uchun sizga xalqaro nomer ochiladiz. Bizda hech qanaqa chek-chegara yo'q. Xohlagancha joyda, xohlagan davlatda, demak, hamkor bo'lib yoki hamkorlar taklif qilib ishlashingiz mumkin va cheksiz imkoniyatlar, cheksiz mukofotlar, hamma narsa cheksiz. Demak, Oriflame bugun siz uchun. Demak, men xursandman. Demak, safimizga qo'shiladiganlar qo'shilaveradi. Keling, mana shu yerda men hozir sizga yanada to'liqroq javob berish uchun sizni savollaringizni ham inobatga olib birdaniga shunga qarab javob bermoqchiman. Masalan, Aziza, mana siz yoki boshqa nima kimda komanda tuzish bo'yicha kimda qanaqa savollar bor? Yoki kim nimada qiynalyapti? Yoki qanaqadir tushunmovchiliklarga duch kelyapti? Agar savolingiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozing, men o'qib birdaniga unga ham javob berib ketaman. Так, Dostonjon Abdusamatov, yaxshi. Xush kelibsiz. Demak, biz hozir keling, bugun men sizlarga Murat va Gulnoz, mana shu Oriflame kompaniyasining zolotoy direktoriman. Hozirgi kunda sizlarga Oriflame kompaniyasida qanaqa qilib katta komanda qilish va qanaqa qilib bu komandani o'stirish bo'yicha o'zimni tajribamdan va bilimlarimdan kelib chiqqan holatda men sizga hozir mana shu haqda gapirib beraman. Keling, birinchi bo'lib, demak, komanda tuzish uchun biz nima qilishimiz kerak? Komanda tuzishimiz uchun Oriflame kompaniyasiga birinchi bo'lib hamkor bo'lgan har bitta insonga har doim birinchi bo'lib biz, demak, bizning qurolimiz tanishlar ro'yxati daftari yozishni o'rgatamiz. Tanishlar ro'yxati degani bu, demak, alohida daftarga olib, siz o'zingizni qarindosh, sinfdosh, kursdosh, hamkasaba, qo'shni yoki bo'lmasam har xil boshqa tanishlar, daje begonalar, biz hammasini nima yozib chiqishimiz kerak. Men o'zim bitta Oriflame kompaniyasiga endi hamkor bo'lgan paytdagi o'zimda qilgan xatomni sizlarga aytaman. Men mana shu ro'yxatni 2 hafta umuman yozmaganman. Umuman. Chunki hammasini men o'zim yoddan bilaman, miyamda bor deb o'ylaganman. Chunki maktabda 6 medal olganman, narxozda qizil diplomlar bitirganman. Juda ham xotiram yaxshi deb hisoblaganman o'zimcha, lekin bu juda eng katta xato ekan, eng katta xato. Chunki men hech kimni, hammani nima miyamda kimni tanisam, palapartish telefon qilaverganman. Qarabsizki, 2 haftadan ichida umuman hech kimni, demak, taklif qilib hech kimni yozdira olmaganman Oriflame kompaniyasi o'sha paytda. Keyin esa nima xato bo'ldi ekan? Demak, bu biznes men uchun emas ekan, meni qo'limdan kelmas ekan, menda bo'lmayapti bu deb, men demak yuqori sponsorlarimga aytganman. O'sha paytda menga siz tanishlar ro'yxati daftari yozdingizmi deb so'rashgan. Da. To'g'ri, отличница edim. Da, xotiram ham yaxshi edi, lekin Oriflame kompaniyasida hamma bizda o'qigan, o'qimagan farqi yo'q. Hamma teng, bir xil.
Siz kandidat nauk bo'lasizmi, professor bo'lasizmi, lekin hamma mana shu oddiy tanishlar ro'yxati daftaridan demak biz nima ish boshlashimiz kerak. Tanishlar ro'yxati daftarini men keyin yozganman. Ya'ni agar shu daftarda yozsam, menda komanda bo'ladimi deganman. Bo'ladi deyishgan. Chunki men juda ham xohlaganman har 21 kunda kompaniyani direktorlari $500 va undan yuqori mesela o'sha paytda aytishadi, skidkalar, oyliklar olishadi. Chet elga 1 yilda 4 martalab tekinga chet elga borib kelishadi deb katta-katta premiyalari bor deb aytishganda mana men nahotki shuncha imkoniyatlar bo'lsa, men shu imkoniyatni ola olmasam, nahotki men shuncha imkoniyatni kompaniya bersa-yu, men mana shuni bajara olmasam deb o'zimdan juda ham xafa bo'lganman. Va keyin mana shu tanishlar ro'yxati daftarini yozsam men kompaniyaning direktori bo'lamanmi deganman daje. Bo'lasiz deyishgan va men mana shu demak daftarda yozganman. Va alaykum assalom. Endi keling, demak tanishlar ro'yxati daftarini har doimgidek yozganman. Ishonasizmi qanaqa qilib? Qarindoshlar, o'zim tomon, masalan, xo'jayinim tomon qilib, ishxonamdagilarni, hamkasabalar deganman. O'sha paytda Promstroybank Respublikasida ishlardim, dekretni otpiskada edim. Respublikani o'zida 500 ta odam ishlardi. Shuning 300 tasini ismini yozib chiqqanman. Demak, kimni ko'rsak assalomu alaykum deb salomlashamiz. Biz xuddi mana shu, demak, shu ma'noda, demak, yozaverishimiz kerak. Buni puli bor, bu ishlamaydi yo bu narsa olmaydi, bu ishlaydi, bu ishlamaydi deb biz odam ajratishimiz kerak emas. Demak, hammani kimni tanisak assalomu alaykum deb salomlashamiz. Demak, biz mana shu insonlarni, demak, yozib chiqishimiz kerak. Yaxshi, Ozoda salom. Xush kelibsan. Sog'liklaring yaxshimi? Demak, sizlarni juda ham xursandman prime efir orqali ko'rib turganimdan. Endi demak, biz mana shunaqangi qilib, demak, tanishlar ro'yxati daftarini yozib olamiz. Bu qiyin emas-ku, to'g'rimi? Agar salonga borsangiz, masalan, parikmaxerning qo'lida qaychi bilan taroqlari turadi, to'g'rimi? Uning quroli. Yoki bo'lmasam, o'qituvchi o'zini konspektlari, o'quv qurollari bilan qurollangan bo'ladi. Yoki bankda o'tirsak, biz kompyuterda, hamma ishimiz kompyuterda edi. Agar kompyuter o'chib qolsa, demak, bo'ldi, biz ishimiz to'xtab qolardi. Shuning uchun ham bizning Ariflame kompaniyasida agar siz katta muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, tanishlar ro'yxati daftarini yozmagan odam bu biznesda umuman ko'tarilmaydi. Bu kimlardir bunga ahamiyat bermaydi, lekin bu juda ham katta faktor hisoblanadi. Demak, bu bizning qurolimiz, tanishlar ro'yxati daftari. Va mana shu daftarni yozganimizdan keyin, demak, biz keyin nima qildim? O'sha insonlarni taklif qildim, taklif qilib va o'sha insonlarga, demak, katalog ko'rsatdim va o'z ustimda ishlab, o'zimizda, demak, tarmoqli marketing haqida har xil, demak, nima deydi, kitoblar bor, to'g'rimi? Yoki seminarlar o'tamiz. Mana shu yerda o'qidim. Men qizil diplomim bo'lgani bilan ochiq aytaman, men Ariflame kompaniyasi endi ish boshlagan paytimda tarmoqli marketing bo'yicha hali bilimim umuman yo'q edi. Shuning uchun ham men boshida, demak, nima komanda qila olmadim, ishla olmadim va, demak, sponsorda aytganini qilish kerak. Tanishlar ro'yxati yozing dedimi? Kat polojna, demak, nima yozishimiz kerak. Seminarlarga keling, o'qing dedimi? Demak, o'qishimiz kerak. Agarda seminarlarimiz bo'yicha sizga eslatib o'taman. Men mana shu yangilar uchun, demak, bizni o'zimizni Ariflame kompaniyasini akademiyasi bor. Bu yerda hamma bir xil. O'sha, demak, noldan boshlaymiz, boshlang'ichdan. Demak, birinchisi bu novichoklar seminari, yangi hamkorlar seminari. Keyin ключевой бизнес партнёрлар seminari. Bugundan biz ключевой бизнес партнёрлар seminarini boshladik. Shuni ham sizga aytib qo'yaman. Chunki men o'sha yangi novichoklar seminarini o'sha o'tib oldim. Agar kim unda qatnashgan bo'lsa, prime efirlarimda marhamat YouTube'da Muratova Gulnoz kanalimga kiring. Videolarim hammasi turibdi. Demak, o'sha temalarni siz YouTube orqali ko'rib, o'rganib olishingiz mumkin. Demak, agarda siz mana shu birinchi, demak, da nima? Toshkentdami? Aha. Ha, Toshkentda shu uyda turib prime efir orqali onlayn ishlayapmiz, Nilufar. Demak, mana shu YouTube kanaliga kirib, Muratova Gulnoz deb meni kanalimga ulansalaring, shunday videolarim turibdi.
Hamda siz bemalol demek o'sha o'zimizni temalarimiz bor. Mana shularni o'tib olsangiz borku siz demek qarang. Juda ham agar siz mana shu sxema bo'yicha ishlasangiz, demek men sizni сопровождение qilaman. Sizni Oriflame kompaniyasi direktor bo'lishingizga yordam beraman. Faqatgina iltimos siz menga ishonib, meni aytganimda qilib turing. Chunki men ham xuddi o'shanday o'zimni sponsorlarimda aytganini qilganman vaqtida. Demak, birinchi bo'lib tanishlar ro'yxati daftarini tutib olamiz. Ikkinchisi, novichoklar seminarida o'qib olamiz. Hozir hamma yo karantin bo'lgancha hech yerga borib o'qilmaysiz, lekin menda YouTube kanalida turibdi temalarim, kirib ko'rib o'qib oling, ko'rib oling o'zingiz. Endi kim agar endi qo'shilayotgan bo'lsa, hamda demak, endi biz bugundan boshlab siz bilan Kulichevoy biznes partnyorlar demak shkolasini boshladik. Bu qanaqa bo'ladi? Aha. Saida, yaxshimisiz? Xursandman, Saida. Mana Saida, siz ham maktab direktorisiz, to'g'rimi? Qancha joylarda deputatgacha bo'ldingiz, to'g'rimi? Lekin bizada hammamiz shu noldan boshlab mana shu shkolada hamma o'tish kerak. Meni komandamda kandidat nauklarim bor, bank xodimlari ham bor. Voyenniy, masalan, harbiylar, polkovniklar, demak, har xil kasb egalari bor bizada, oddiy uy bekalari ham bor. Demak, biza hammamiz kim agar Oriflame kompaniyasining direktori bo'lmoqchi bo'lsa va undan yuqori pog'onalarga erishmoqchi bo'lsa, demak, siz nima mana shu bizning akademiyamizda, ya'ni Oriflame akademiyasida o'qigan bo'lishingiz shart. Demak, birinchisi novichoklar seminari, bizni mavni o'tib oldim. Endi ikkinchi qismi ключевой бизнес партнёрлар уже darsi boshladik hozir. Ularga ham men sizlarga bu narsani o'qitib, qanaqa qilib komanda qilish hozir yana o'rgatib, ko'rsatib beraman. Keyin esa uje siz menejer bo'lib ketasiz. Menejerlar shkolasidan ham o'tib beraman va xudo xolasa direktor bo'lasiz. Unda siz diktat direktorskiy shkolalar ham o'tib beraman nasib bo'lsa sizga. Hammasini temasi har xil bo'ladi. Demak, siz borgan sarini xuddi boshlang'ich sinf bor maktabda, to'g'rimi, Saida? Boshlang'ich sinflarimiz bor. Masalan, o'rta sinflar bor, yuqori sinflar bor, universitetlar bor bizada, to'g'rimi? Xuddi o'shanaqa nima magistraturalar bor. Oriflame'da o'zini, demak, nima akademiyasida xuddi mana shunaqangi shkollar bor. Ozoda, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Men juda ham xursandman. Meni hozir bu yerda Koreyadan singlim tomosha qilyapti. Moskvadan, Istanbuldan xalqaro prima efir bo'ldi. Juda ham xursandman. Xudo xolasa nasib bo'lsa, men sizlarga hammalaringizga direktor bo'lishlaringa yordam beraman. Nasib bo'lsa, xudo xolasa inshaalloh Alloh yordam bilan. Faqatgina buni bilasizmi? Har bitta xohlagan inson Oriflame kompaniyasini lideri hamda direktori bo'lishi mumkin. Har qanday inson, buning uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. Siz har 20 kun, 1 kunda 5 million, 10 million va undan yuqorilab oyliklar olishingiz mumkin. Yana eslatib o'taman. Oriflame kompaniyasi demak 3ta imkoniyatni beradi. 3ta imkoniyatda. Birinchisi demak, xohlagan odam kelsin, mayli, o'zi uchun hamkor bo'lsin, o'zi uchun xaridor, mijoz sifatida, to'g'rimi? Ikkinchi demak, bizning yo'limiz nima? O'sha o'zimizga o'xshagan mijozlarni demak kompaniyaga taklif qilish qiyin emas-ku. Bizda 34 million aholi bor O'zbekistonda. Rahmat Ozoda, rahmat. Va mana shu aholidan o'zimizni tanishlarimizni, tanishlarini bizga taklif qilishimiz kerak. Biz o'zi umrimiz davomida har doim kimlardir reklama qilamiz, kimlardir bizga mana shunaqa nima tavsiya qilamiz. Masalan, agar siz hozir eng zo'r restoranda Toshkent shahrida, agar deylik Shohsaroyda, Yakkasaroyda yoki nimada Osiyo Grandtami qayerdadir nasib bo'lsa, xudo xolasa albatta boramiz. Va mana shu yerga agar zo'r restoran qaysi desangiz, masalan, Yakkasaroy desa, yana kimlardir borib o'sha restoranda to'y qilishi mumkin, to'g'rimi? Lekin o'sha joydan nima sizga hech kim restoran degasi hech qanaqa pul bermaydi. Yoki qaysidir salonchini biz maqtaymiz, qaysidir tikuvchini, qaysidir o'qituvchini, lekin hammasi nima bizada tekin. Oriflame kompaniyasi esa siz o'zingiz ishlatgan mahsulotingizni, o'zingiz yaxshi ko'rgan, demak, biznesni boshqa insonlarga ham ravo ko'rib, keling, mana shu masalan atirini ishlatdim. Va mana shu atirlari yoki mana shu biznesi sizga ham ravo ko'raman, keling deb tavsiya qilsangiz, tasavvur qiling, siz masalan 5 tagina odamni taklif qildingiz, 5 ta odam taklif qilganda 5 ta odam sizni tanishingiz 5 tagina bor. Qarindosh, sinfdosh, kursdosh, hamkasaba
o'zingizni tanishlarini tanimaysiz, to'g'rimi? Ular o'z navbatida o'zini 5 tadan tanishini taklif qilganda, qarang, 5, 25, 125, 625, 3125, 15625 va cheksiz mana shunaqa qilib nima ko'payib ketaveradi. Demak, bu degani как арифметический прогрессия. Siz 5 ta emas 10 talab odam taklif qilishingiz mumkin. U yanada tezroq ko'payadi. 2 tagina odam taklif qilsangiz ham, u yana baribir ko'payadi. Xuddi biz ishimiz mana shunaqa daraxtga o'xshab, o'sib, nima shajaraga o'xshab, o'sib ketilaveradi. Kompaniya sizga mana shu har bitta siz daje tanimaysiz. Ochiq aytaman, men hozir uje komandamda ba'zi odamlar uje tanimayman. Chunki tanishlarimda tanishlarim bir 10-chimi, 11-chimi o'sha odam bo'lib ketgan. Globinada men o'sha ularni tanimayman, lekin bog'liq kelaveradi sizga. Mana shunaqangi, nima demak, tovar oborotdan kompaniya sizga qonuniy bonuslar chiqarib beradi. Va buni har 21 kunda siz O'zbekistondagi banklardan demak, siz yakka tartibdagi tadbirkor bo'lasiz. Davlat demak xizmatlar markazidan patent ochtirasiz. Reklama ishlab chiqish va joylashtirish bo'yicha siz tadbirkorga aylanasiz. Bugungi kunda shunaqa tadbirkorlardan biri menman. Va Oriflame kompaniyasi bilan siz qonuniy shartnoma tuzasiz. Bankda demak hisob raqamingiz bo'ladi. Sizga staj ketadi. Chunki har oyda nima pensioniy fondga pul to'laymiz. Masalan, men bank xodimi bo'lganman, bilasizlar. Bankdan bo'shab ketganim bilan meni stajim ketyapti hozir. Chunki bankka qaraganda men hozir ko'proq qayta pensioniy fondga pul o'tkazyapman. Xudo xolisa pensiya yoshi kelsa, men pensiyam dahshat chiqadi hali, chunki ko'p pul to'layapman pensioniy fondga. Shuning uchun kimlardir aytadi-yu, "Voy, meni pensiyam nima bo'ladi?" deb, pensiyangiz ham bo'ladi. Stajingiz ham bo'ladi. Hamda siz tadbirkor bo'lasiz. Bankda o'zingizning hisob raqamingiz bo'ladi. Yana bilasizlarmi nima? Chet el sayohatlari beradi 1 yilda kompaniya tur martagacha 10 milliondan 10 milliard so'mgacha premiya beradi. Va eng menga yoqqan tomoni Shvetsiya kompaniyasi Oriflame, Shvetsiyada bilasizlar bu qirol-qirolichalar. Agar men 15 ta davlatga borgan bo'lsam, menga eng yaxshi ko'rganim, menga eng yoqqani bu Shvetsiya bo'lgan. Menga juda ham yoqqan davlat bu. Har tomonlama odamlari kulib turadigan, juda ham yuqori saviyadagi insonlar bo'lgan va mana shu insonlarni kompaniyasi hamda siz Oriflame kompaniyasining direktori bo'lasizmi, zolotoy direktori bo'lasizmi, qanaqa o'rvinga chiqsangiz, prezident bo'lasizmi, farqi yo'q. Sizni oyliklaringiz ham, joyingiz hammasi sizdan keyin farzandlaringizga ham meros bo'lib qoladi. Ya'ni yo'q bo'lib ketmaydi. Bu mana shu eng nima deydi? Sizni masalan meni o'zimga motivatsiya beradigan tomonlari hisoblanadi. Mana shu yerda meni tabriklasalaring bo'ladi. Kechadan boshlab men qizim Berdibekova Gulnur bilan semini kontrakt tuzdim. Bugungi kunda biz demak Muratova Gulnas va Berdibekova Gulnur bo'lib, xudo xolasa sahnalarga ham chiqamiz va uje mana shunaqa semini kontrakt qilib qo'ydim. Xudo xolasa yana o'zimni joyimda hali o'g'illarimga ham qoldiraman. Nasib bo'lsa Alloh ilon hali juda ham ko'p planlarim bor, no baribir uje men semini kontrakt qilib qo'ydim. Deylik, siz mana shunaqa qilib xohlang o'zingizni farzandingiz bilan, xohlasangiz turmush o'rtog'ingiz bilan semini kontraktlar ham qilib qo'yishingiz mumkin. Bu uje avtomat sizni joyingiz ertaga ularga ham qoladi degani. Chunki shunaqangi insonlar bor, nima deydi? Hozirgi kunda Oriflame kompaniyasida vafot etib ketishdi, lekin qizi yoki farzandlari o'rniga oyliklarini olib chet ellarga borib yuribdi. Biz shularni ko'ryapmiz. U ota-onasini masalan, nima deydi? Joyi ilohim ruhlari shod bo'lsin, farzandlari rohatini ko'rib yuribdi. Qilgan ishlari yo'q bo'lib ketgani yo'q. Endi keling, biz mana shu katta orzularim, masalan, men o'zim shaxsan o'zim Oriflame'ga juda katta orzularim tufayli kelganman. Bu orzularimni agarda orzu temasida sizlarga o'tib berdim, juda ham katta. Mana shu orzularimga erishish uchun Oriflame kompaniyasi demak hamma imkoniyatni berarkan, nima uchun men qilmasligim kerak deganman va nima qilishim kerak buning uchun deganimda, buning uchun demak komanda tuzishimiz kerak deyilgan. Komanda tuzish deganda boyagi demak, Oriflame'da demak 3 ta imkoniyat beriladi degan. Xohlagan odam o'zi uchun hamkor bo'lib, prosta klient bo'lib yurishi mumkin. Xohlasa demak, olib o'zini tanishlariga, ya'ni ham ko'proq bal qilib, biz ko'proq demak, konsultantimiz bo'lishi mumkin va 3-chi yo'li biznes yo'li bor. Men именно mana shu сразу biznes yo'li uchun kelganman kompaniyaga. Endi
Çünkü juda ham katta pullarni xohlaganman, chet el sayohatlariga chiqishni xohlaganman va mana shu qilgan mehnatim yo'q bo'lib ketmasdan farzandlarimga ham qolishini xohlaganman. Endi keling, buning uchun nima qilishim kerak deganimda komanda tuzish kerak deyilgan. Komandani tuzish uchun boya sizga aytganimdek tanishlar ro'yxati daftarini yozdim va ularni taklif qildim. Endi keling, komanda bilan ishlashni sizga taklif qildik. Qarang, bular hammasi mana shu komandani demak taklif qilib ularni o'stirishni o'zi ham bitta demak juda ham mas'uliyatli ish hisoblanadi. Chunki o'sha inson sizga ishonib keldi. Ishonib bu kompaniyaga. Birinchi bo'lib to'g'ri kompaniyani siz aytasiz, lekin o'sha sizga o'sha har bitta demak hamkor bo'lib demak o'sha yozilgan odam birinchi bo'lib sizga ishonib keladi. Sizga ishonsagina kompaniyaga hamkor bo'lib yoziladi. Ba'zi payt siz bitta narsani ham yana o'zingizga e'tiborga oling. Agarda siz kimnidir taklif qilsangiz, bu kompaniyaga agarda hamkor bo'lmasa, biling demak o'sha odam sizga ishonmadi, kompaniyaga emas. Sizga ishonmadi, demak ishontira olmadingiz yoki o'sha insonni to'chkasini topa olmadingiz. Men bu temalarni hammasini o'rgatganman, qana qilib taklif qilish bo'yicha, to'g'rimi? Endi keling, bizning ishimizni taklif qilish atigi 1% ni tashkil qiladi. Qolgan 99% bu сопровождение, ya'ni unga ish o'rgatish hisoblanadi. Endi shaxsan men o'zim komanda o'stirishda komandani 3ga ajratib olaman. Qanaq qilib komanda o'stiramiz. Demak, o'sha har bitta kelgan odamni, demak, masalan, ishonib keldi. O'sha insondan erinmasdan so'rang, uni orzularini, nima maqsadda keldi, unga nima kerak, balkim prosta tek o'zi uchun kelgandir. Kimdir, masalan, ozgina o'zini tanishlariga ham katalog ko'rsatib, bal qilib, sovg'alar olib, aksiyada qatnashish uchun kelgandir balkim, to'g'rimi? Kimdir esa katta pullar uchun kelgan yoki sayohatlar uchun kelgandir. Demak, mana shunaqa qilib, demak, komandani qarang, o'zi uchun kelganlarga, konsultantlarga va biznes partnyorlarga ajratib olishimiz kerak. O'shandagina sizni vaqtingiz hammaga ketmaydi. Asosan o'zi uchun kelganlarga hamda konsultantlarga biz 80% vaqtimizda, agar o'sha 100% desak, o'sha 80% vaqtimizda asosiysini ключевой biznes partnyorga beramiz. O'zi uchun kelganlarga va konsultantlarimizga 20% vaqtimizni ajratishimiz kerak. Ya'ni bu zakon Pareto deyiladi. 80-ga 20. Bu qanaqa? Demak, keling buni biz qanaq qilib aniqlaymiz. Kim ключевой biznes partnyor? Chunki masalan, hamma xohlaydi, men direktor bo'laman deydi. Masalan, ochiqni aytaman, endi hozir karantinda o'tirganimiz uchun mayli uyda nima qildimiz-u, atak prezentatsiyalar o'tganimizda kim xohlaydi shu katta pullarga chiqishdi? Kim xohlaydi chet el sayohatlarga borishdi deb savol berganimizda hammasi men xohlayman deyishatdi ko'pchilik. Keyin esa azo bo'lgandan keyin harakat qiladi, xohlaydi, lekin borib keyin qarasangiz, boyagi odamda hech qanaqa harakat bo'lmaydi. Keyin esa o'sha insondan siz direktor bo'laman dedingiz, nima qilmoqchisiz deb so'rasangiz, mayli qilarman deydi. Hali ishi chiqib qoladi, hali to'y chiqib qoladi, hali kasal bo'lib qoladi, hali qo'shnilarinikida gap bo'ladi yoki bir nimalar bo'ladi-da yoki vaqti bo'lmaydi. Mana shunaqangi har xil bahonalari bilan chiqaveradi-da o'zidan o'zi sekin-sekin nima shunaqa tomonlarni keyin ko'rsatadi. Endi biz asosan o'sha ключевой biznes partnyorni komanda o'stirishimiz uchun ajratib olishimiz kerak. Chunki mana shu ключевой biznes partnyorlarni men komandamda generallari deb aytaman. Generallar o'zlari armiya sozdavat qilaladi. Armiyani tuzaladi. Demak, o'zi uchun kelgan xaridorlarni ham, konsultantlarni ham ular bemalol taklif qiladi. Chunki generallar bular kimlar? Ya'ni ключевой biznes partnyorlar bular kim? Keling, buni o'zini, demak, kriteriyalari bor. O'sha bo'yicha biz buni aniqlashimiz kerak. Bular birinchisi ключевой biznes partnyor, ya'ni sizni o'sha direktor bo'laman degan odamni ochilsam do test qilamiz-ku, как рентген. Rengingga o'xshab, to'g'ri desam, ishlab, masalan, komanda o'stirib, minglab insonlar bilan muloqotda bo'lganim uchunmi, ochiq desam, men ham rengim bo'lib ketdim. Chunki o'zimda o'sha testlarim bor. Siz direktor bo'lasizmi yo'qmi, o'zimda qara bir ikkita
doğru söylesem bir ikide vazifeli verip ben uzun acıratı olamam. Siz direktör bulasını yok. Hafı bulmak açığı. Ben şuna kılıp bir pasta demek bunu anıklayayım. Çünkü uşa menge hadi bakana kılığa degen insanlar bilen barı. Ben açık ne demem. Yaxşı muamelede kalamam. Lekin ulaga vaxtımda acıratmayayım. Çünkü benim maksadım juda katta. Nasip olsa inşallah Ariflame kampanyasının prezidenti bo'lmoqchiman. Bunun için esa men 24 ta insonga direktor bo'lishiga yordam berishim kerak. Kimgadir qarab, ko'ngliga qarab, uni bahonalarini eshitib o'tirishga meni vaqtim yo'q. Shuning uchun ham va men o'ylaymanki sizni ham bu narsaga qarashingiz kerak. Demak, siz mana shu joyda biznes partnyori demak ajratib olishingiz kerak. Demak, bu kimlar? Bunu sizga ham o'rgataman, chunki siz ham komanda qurganingizda tez ko'tarilasiz. Agar komandani siz mana shunaqangi nima 3 ga ajratib olsangiz. Bu birinchisi. O'sha biznes partner bu biznesga vaqt ajratadi. Vaqt. Agar da vaqtim yo'q dedi-yu, biling, значит, bu biznes partner emas. Ko'pchilik biladi, men davlat ishida ishlaganman, kompaniyada ishlaganman. To'g'rilik chaqalog'im bilan ham ishlaganman. Mesela uyumda turmuş ortağım boşta ruhsat bermaganlar baribir ishlaganman. Demek nimadir qilib agar sizda xohish bo'lsa barcha vaqtdan topasiz, ruxsat ham olasiz, nima bo'lsa hammasiga imkon topasiz. Shuning uchun ham demek biznesga vaqt ajratadi. Men umuman bahonalarni qabul qilmayman. Mana shu bu ham sizni masalan sizga bitta shpargalka. Ya'ni vaqtim yo'q desa, men bu narsaga umuman e'tibor bermayman. Vaqtim yo'q dedimi, значит, u odamga meni ham vaqtim yo'q, kechirasiz deyman. Menga direktor bo'laman deb yonib turgan inson kerak. Men ko'tarib chiqaraman o'sha insonni 5-6 million oylikka kamida olib chiqaman har 21 kunda bankda shotlariga, hammasiga erishadi. Inshaalloh 24 ta direktor o'zim bo'laman. Aha, xudo xolasa, nasib bo'lsa yordam beraman. Endi buning uchun esa demak birinchi demak bizning shartimiz nima? Vaqt ajratish kerak. Yosh bolam bor desa ham men bahona deyman, chunki o'zim 4 oylik chaqalog'im bilan uyda o'tirib direktor bo'lganman. Erim qo'ymaydi, qaynam qo'ymaydi yo biron narsa desa ham men ham bu ham bahona deyman, chunki men ham erim qo'ymagan boshida umuman ishlashimga. Lekin baribir ko'ngillarini topib harakat qilib ishlaganman. Kimdir men kuni bilan ishlaman desa, men ham bankda ishlaganman. 1 minut kech qolmasdim, ishga 1 minut oldin keta olmasdim, lekin baribir shu biznesni qilganman. Значит, bu ham bahona deyman. Shanba, yakshanba dam olish kunlarim ham kerak bo'lsa dam olmasdan ham harakat qilib uyimda ishini qilishga ham ulgurganman va baribir harakat qilganman va mana shunaqangi katta komanda tuzib yaxshi daromadlarga chiqib ketganman. Bugungi kunda meni daromadim har 21 kunda 10 million 12 million masalan O'zbekistonda masalan hozir shuncha so'm daromad ko'ryapman. Bu degani bir oyda masalan 15 million 18 million daromad 20 million bu O'zbekiston sharoitida 15 million 20 million daromad olish bu yaxshi daromad hisoblanadi, to'g'rimi? Значит, buni tem bo'yli hozir biz uyda o'tirib qilishimiz mumkin. Onlayn hamma ishimiz. Kompaniya o'zi internetda zakaz urayapti, hamma o'zi oplata qilyapti, kompaniya yetkazib beryapti. Buni ham iloji bor hammasi. Demak, hech qanaqa bahonalar nima qabul qilinmaydi. Demak, birinchisi vaqt ajratishi shart. İkincisi nima? İkincisi kompaniyani demak prezentatsiyalarini o'zi mustaqil sponsorsiz o'zi mustaqil o'taladigan bo'lishi shart. Uchinchisi sponsor bilan maqsadi bir xil bo'lishi kerak. Kompaniyani to'rtinchisi kompaniyani marketing planini, mahsulotlarini kerak bo'lsa yoddan bilish kerak. Любой savolda savol berganda, masalan, mijozlar bu narsaga hammasiga nima javob beriladigan bo'lish kerak. Ya'ni men bu mahsulot darsini o'tib berdim, marketingni o'tib berdim. Marhamat YouTube'da ko'rib o'rganib oling. Agar bilmasangiz, telefoningiz yana tushuntirib beraman. Xudo xolisa ko'rishsak, ofislarda tushuntirib ham berishim mumkin. Demak, marketing plan, mahsulotlarni bilishi shart. Har doim insonda ongi o'sishda bo'lish kerak. Bu degani qo'shimcha kitoblar o'qib turish kerak tarmoqli marketing to'g'risida. O'zingizga savol berib ko'ring. Oldin biza, demak, oldin miyamizga, ongimizga biza nima deydi, vlajeniya qilamiz, ya'ni bilim olamiz. O'sha bilimingizga yarasha keyin cho'ntagingizga daromad ham keladi. Shuning uchun ham bu biznesda qo'shimcha kitoblar o'qishimiz shart. Demak, sanab o'taman. Birinchisi biznes partnerda ajratib olamiz, komandaga 3 ga ajratganimizda bular kim? Birinchisi vaqt ajratadi, ikkinchisi sponsor bilan maqsadi bir xil bo'ladi, uchinchisi o'zi mustaqil samostoyatelni prezentatsiyalar o'tadi sponsorsiz va to'rtinchisi
marketing plan mahsulotni demak yoddan bilish kerak. Qo'ldan kelgancha bilish kerak hammasini. 1,5 ming xil mahsulotni bilmaysiz, lekin qachab o'zingiz ishlatayotgan mahsulotni 5-6 tasini qachab bilishingiz kerak. Qachab boshlang'ich marketing planni tushuntirib bera oladigan bo'lishingiz kerak. Qolgan hammasini bizda kompyuter o'zi hisoblaydi. Va 5-inchisi o'zingiz nima qo'shimcha kitoblar o'qishingiz kerak. Bu demak bizni biznes partnyorlarimizni oldiga qo'yilgan nima? Test. Mana shu kriteriyalarga javob bersa o'sha odam. Bilingki, значит, bu o'sha insonga demak siz vaqtingizni ajratsangiz bo'ladi. Agarda juda ham seriozli odamlari bo'lsa, uchrashib bersangiz bo'ladi. Regionlarga, masalan, bilasizlar, regionlarda juda katta komandalarim bor. Nima uchun o'sha regionlarga boraman? Chunki o'sha insonlar bu biznesga vaqt ajratyapti. Meni haqiqiy biznes partnyorlarim. Shuning uchun Termizgami, Shahrisabzgami yoki bo'lmasam Vodiygami uzoq bo'lsa ham boraman, chunki o'sha insonlar menga ishonib keldimi bu kompaniyaga. Men ularni direktor bo'lishiga, zavodov direktor bo'lishiga yordam berishim kerak. Ular ham meni yonimda sayohatga borishlari kerak degan menda shunaqa mas'uliyat turadi o'shaning uchun. Chunki ular men aytganimda qilib biznesga vaqt ajratyapti. Men ham qo'limdan kelgancha bu insonlarga yordam beraman. Chunki Oriflame'da biznes imkoniyati bu o'zi aslida erkaklarning ishi. Hozir chunki biz ayollar kosmetika uchunmiz. Kering tan olamiz. Biz kosmetika uchunmiz. Biz chiroyli ko'rinishni xohlaymiz, kosmetikadan foydalanishni xohlaymiz. A biznes esa bu erkaklarning ishi. Nu biz hozirgi kunda ayollar ham mana shu biznesda qilish uchun, ya'ni biznesni sotuvni tashkillashtiradi erkaklar. Erkaklar kelib bo'yanib, voy men ko'pchilik pomada sotish, erkaklar shunaqa deb o'ylaydi. Oriflame'da haqiqiy biznes bu erkaklarda shu, chunki kompaniyamizni erkak kishilar ochgan, kompaniyamizni prezidenti ham erkak kishi. Demak, Jonas va Robert Afyokniklar ochgan, Magnus Brestrom bizni prezidentimiz va bizni sponsorimiz ham Ulug'bek Fatxullayev erkak kishi. Lexus jiplarda yuribdi mana xudoga shukr, Oriflame orqali yaxshi daromadlarga chiqqan, chet ellarga borgan. Juda ham maqtashga arzigulik, juda ham ko'p bizning erkak biznesmen, demak, hamkorlarimiz bor, direktorlarimiz bor. Nimaga? Chunki Oriflame'da haqiqatda ham juda katta imkoniyatlar, juda katta pullar turibdi. A bu esa katta pullar topish esa erkak kishiga xos, to'g'rimi? Nima biz ayollar ham kam bo'lganimiz yo'q. Bizlar ham o'sha ishlarni qilib, biz ham yaxshigina daromadga demak chiqib yuribmiz. Behisob shukr. Endi keling, biznes partner deb demak biz aniqlab oldik-a. Endi nima qilamiz? Endi bu biznes partnerga biz vazifalar beramiz. Qani haqiqatan mana shu vazifalarni bajaryaptimi? Kitob berib ko'ring, kitobni o'qiydimi? Prezentatsiyani masalan plan bering, ularni o'sish uchun keling 6% ga chiqishni o'rgating, 9 ga plan bering, 12 ga plan bering. Agar siz bergan planni bajarsa o'sha inson nechtadir masalan prezentatsiya o'tish kerak, uning uchun nechta odam yozdirish kerak, hammasini qo'liga yozib chizibman, berib qo'yaman o'sha insonlarga, ключевой бизнес партнёрларимга. Ва mana shu demak planni bajardimi, значит, biling bu inson albatta harakat qilyapti. O'sha demak planni bajaryaptimi? O'zini oldiga qo'ygan maqsadini nima rejalashtirib oldik biz. Chunki sizni masalan maqsadingizga yetishingiz uchun siz o'shanga harakat qilsangiz, siz maqsadingizga yetsangiz, men ham maqsadimga erishaman. Masalan deylik, keling, agar bitta odamni direktor qilib bo'lishiga yordam bersangiz, u inson direktor bo'lsa, siz masalan starshiy direktor bo'lasiz. Ikkinchi odamga direktor bo'lishiga yordam bersangiz, u odam direktor bo'lsa, sizning maqsadingiz zolotoy direktor bo'lish, to'g'rimi? Mana shunaqa qilib nima bizni maqsadimiz bir-birimizga bog'lanib ketaveradi. Shuning uchun ham, demak, biz ключевой бизнес партнёр bilan birgalashib plan qilib olamiz va mana shu planga harakat qilyaptimi? Значит, unga yanada keng ko'proq biz vaqt ajratishimiz kerak bo'ladi. Endi ключевой бизнес партнёрингиз har doim hamma ishda o'zi o'rnak bo'lishi kerak. O'zi. Agarda masalan, men o'zim shaxsan har katalogda 200 ball qilaman. Agar o'zim 200 ball qilmasam, o'sha direktorlarimga 200 ball qiling deya olmayman. Yoki bizda marketing planda 150 ball qilish kerak, to'g'rimi? Skidkalar chiqish uchun. Agar men Oriflame kompaniyasiga hamkor bo'lganimdan beri ishonasizmi? Biron marta 100 ball qilmaganman. Har doim 150 ball undan yuqori qilganman, keyin 250 ballab qilganman. Hech qachon 100 ball qilgan odam emasman. Men aldamayman, bilasizlar. Shuning uchun ham oldin o'zimiz o'rnak bo'lishimiz kerak. Ball qilishda,
rekrut qilishda, odam prezentatsiya o'tishda, darslar o'tishda, demak, birinchi hamma narsada demak o'sha biznes partner o'zini demak o'rnak bo'lish kerak. Va yana bitta narsa, sizni tinch qo'ymaydi biznes partner. Ko'p telefon qiladi. Ba'zilar men telefon qilsam, Gulnuzipa sizni bezovta qilib qo'ydim deyishi mumkin. Naoborot, men xursand bo'laman. Значит, bu biznes partner bu ishlayapti deb bizga qarashimiz kerak. Значит, ishlayapti, unda savollar tug'ilyapti deb o'zi o'sha mustaqil harakat qilayotgandan keyin har xil savollarga duch keladi. Naoborot, biz o'sha insonlardan nima yanada xursand bo'lishimiz kerak. Endi keling, biz unga demak biznes komandan 3ga ajratib oldik, biznes partner kimligini bilib oldik va unga vazifalar berdik va u bilan rejalar qildik birga va mana shu rejaga qarab ketyapmiz. To'g'rimi? Endi agarda masalan hozirgi kundagi eng katta reja, men sizlarga aytaman, bu Tailand keyingi yil 2021 yilgi Tailandda bo'ladigan zalatoy konferensiyamiz. Unga bemal bilasmi, siz har bittangiz borishingiz mumkin. Bir yil bergan, men ochiq aytaman, kompaniya bunaqangi oson shart bermagan hech ham. Ya'ni hozirgi kunda siz direktor bo'lib, mana siz xuddi 0% dan hali direktor ham masalan hali bo'lmadingiz masalan, deylik-a, tash siz ham bemal qilishingiz mumkin. Ya'ni bu 5-katalog 2020 yil 5-katalogidan 2021 yil 4-kataloggacha 17 ta katalog bor. Bir yil. Mana shuning ichida 8 tagina katalogda siz direktorlik ochib, yopib, tasdiqlasangiz ham, nima siz borasiz keyingi Tailandga. Bu vasha oson shart-ku. Buni bemalol men uyda o'tirib 4 oylik chaqalog'im bilan ham bajarganman. O'shaning uchun aytdimki, qanaqangi osongina shart berdi kompaniya. Rosa yaxshi ko'rib ketdim shu yanada o'zi yaxshi ko'raman Oriflame kompaniyasini. Ich-ichimdan yaxshi ko'raman. Chunki meni yaxshi ko'rgan, men sevgan kompaniya, meni orzularimga ushalishiga yordam bergan kompaniya. Va har tomonlama men o'zimni kelajagimni, biznesimni va bolalarimga kelajakda qoladigan biznesni ham men именно mana shu Oriflame kompaniyasida ko'raman. Shuning uchun ham mazza qilib ishlayman kompaniyada. Bilasizmi, insonda 3 ta narsa bo'lish kerak ekan o'zi aslida. Birinchisi, o'z ishingizni juda ham yaxshi ko'rishingiz kerak. Ikkinchidan, siz mana shu ishingizni ustasi, ya'ni professionali bo'lishingiz kerak va uchinchidan, siz olayotgan daromad sizni qoniqtirish kerak. Agarda mana shu 3 ta kriteriyaga, demak, sizga hamma narsa to'g'ri kelsa, ya'ni unda значит, bu sizniki. Men Oriflame kompaniyasini juda yaxshi ko'raman. Maqtanmayman, qo'limdan kelgancha professional uje men komanda o'stirishni bilaman deb ayta olaman va meni olayotgan daromadim bugungi kunda meni qoniqtiradi, lekin bu yerda juda ham katta daromadlar bor. Shuning uchun yanada ko'proq mazza qilib harakat qilib, ham mazza biz ishlamaymiz biz. Biz shug'ullanamiz. Ya'ni mazza qilasiz, ham yaxshi daromad olasiz, chet ellarga borasiz, farzandingiz bilan borasiz, xudo xolasa turmush o'rtog'ingiz bilan borasiz. Onalaringiz ham borishingiz mumkin kim xohlasa. Demak, mana shunaqa katta imkoniyatlar beradigan kompaniyaga, demak, nima uchun qilmasligimiz kerak, to'g'rimi? Endi biznes partnyorlarimiz, demak, komanda o'stirayotganda asosiy sizni komandangizni prezentatsiya o'stiradi. Qancha ko'p prezentatsiya o'tsangiz, siz shuncha ko'p nima tez o'sasiz. Prezentatsiyani o'tish uchun esa boyagi ключевой biznes partner bilan, demak, siz planlashtirib har bitta katalogda, aha, yaxshi. Nigora opa yaxshi, xursandman sizni ham demak eshitganingizdan. Oriflame kompaniyasini biz hammamiz yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun ham bu kompaniyadamiz. Chunki eng kuchli kompaniya. Mana shu yerda men yana bitta narsani aytaman. Bugun guruhbaga ham tashlagandim. Men yanada faxrlanib ketaman. Chunki biz ehson bilan ham shug'ullanamiz, to'g'rimi? Kompaniyamiz tovar oborotidan 1% ni bilasizlar, xalqaro bolalar fondiga ajratadi. Xuddi shunday biz O'zbekistonda ham, masalan, hozirgi bugungi kunda koronavirusga qarshi kurashda Oriflame kompaniyasi, ya'ni O'zbekiston Oriflame bizga O'zbekistonimizga 350 million so'm ajratdi. Bu qanaqangi zo'r, to'g'rimi? Va mana shu 350 million so'mni ichida sizni har biringizni ham hissangiz bor. Shuning uchun bemalol nima deydi, xursand bo'ling. Bu narsada sizni ham hissangiz bor. Biz o'zimiz ham demak davlatimizga soliqlar to'layapmiz, to'g'rimi? Mana ehsonlar qilyapmiz va qo'limizdan kelgancha, masalan, men O'zbekistonni ham juda ham yaxshi ko'raman. Men rosa patriotman, lekin shuning uchun qo'limdan kelsa, nimadir bo'lsa, O'zbekiston bo'lsa, rosa xursand bo'laman.
Shuning uchun juda ham xursand bo'ldim. Kompaniyamiz mana shu shunday O'zbekistonga qiyin paytda hozirgi mana koronavirus deb hamma har xil qo'ldan kelgancha masalan insonlar yordam beryapti. Bizni kompaniya ham qarab o'tirmasdan yordam berganiga juda ham xursand bo'ldim va faxrlanib ketdim. Haqiqatda eng asosiysi bizni ham kichkinagina bo'lsa ham tomchi nima hissamiz bor. Chunki nakladnoyda bilasizlar, za благотворительность deb har bir konsultant pul nima to'laydi zakazidan. Yaxshi-yu, demak bizni hissamiz bor, ozmi ko'pmi. Endi siz demak ключевой бизнес партнёрингиз bilan mana shunaqangi prezentatsiyalarni sonini kelishib olishingiz kerak. Qancha ko'p prezentatsiya o'tsangiz, sizni komandangiz shuncha tez o'sadi. Har bitta ключевой бизнес партнёрга komanda o'stirish uchun kundalik daftar tutishni o'rgating. Men ключевой бизнес партнёрларimda hammasiga kundalik daftar tutishni o'rgatganman. Unda nimalar qilish kerak? Ya'ni vazifalarini ko'rsatib qo'yamiz. Demak, biznes partnyor bir kunda kamida 1 marta, 2-3 martagacha prezentatsiya o'tish kerak. Demak, qo'shimcha kitoblar o'qishi kerak, shaxsiy bal qilish kerak. Nechtadir odam yozildimi, ularni сопровождениясini qilishi kerak. Biz boyagi 80% vaqtimizni ajratyapmiz. Demak, mana shu hammasi shkolalarda qatnashish kerak, planyorkalarda qatnashish kerak. Men juda ham xursandman, mana siz haqiqiy biznes partnyorsiz. Chunki prямой efirimda mana qatnashib, o'z usingizda harakat qilib, nimandir o'rgansam deb, masalan, qatnashyapsiz-da hozir. Demak, shuning uchun ham har doim o'qishda, izlanishda bo'ling. Albatta, o'zingizni keyin har kuni mana shu daftaringizga qarab, bugun men nima qildim deb o'zingizni ustingizda ishlang. Qarang, o'zingizni o'zingiz baholang. Shunaslami, men boshida yana bitta xatomda aytaman. Mana shu daftarni tutgan paytimda men o'zimga o'zim 2 qo'yganman. 2. Chunki o'zim hech kimni taklif qilmaganman. Prezentatsiyalar o'tmaganman, shaxsiy balam qilmagan bo'lganman. Odamlar bilan hech qanaqa ishlamaganman, shkolaga hech narsaga bormaganman. Hammasiga minus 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 qo'yib chiqqanman. Keyin qarabsizki, o'zimga shunday 2 qo'yganman-da. Ye to'xtagin deganman o'zimga o'zim savol berib. Men Ariflam kompaniyasining direktori bo'lmoqchiman, lekin har kuni men 2 olyapman. Qanaq qilib men ertaga direktor bo'laman deganman-da. O'zimga o'sha birinchi marta 2 qo'ydim-u, ikkinchi kuni o'sha 2 qo'ygim kelmagan. Men bir kun 2 olganman. Yoshligimda hech qachon 2 olmaganman. Dasha 4 baho olib kelsam maktabdan yig'lagan vaqtlarim bo'lgan. Dasha 4 baho ham men uchun baho olmasdim. 4 ham olgim kelmasdi dasha. Faqat 5 olardim. Shuning uchun 2 menga juda qattiq ta'sir qilgan. Hamda ishonsangiz, bir kunda 8 martalab prezentatsiyalar o'tganman. Agar 1 marta o'tish kerak bo'lsa, men 8 talab o'tganman. Masalan, soat 10 da qayerdadir. Soat 10 da, 12 da, 2 da, 4 da, mana shunaqa qilibchi, orada agar yaqin bo'lsa bir-biriga orada 1 soat, 1 soatdan ham qo'yib, mana shunaqa qilib kuni bilan ham prezentatsiya o'tganlarim bo'lgan. Chunki yonib ishlaganman Ariflamda, shunaqangi orzularim bilan, shunaqa ehtiros bilan ishlaganmanki, demak men charchamaganman ham. O'shanaqa paytda sizda agar shunaqangi motivatsiya bo'lsa, biling, siz hech ham charchamaysiz. Sizni qilgan ishingiz o'zingizga yoqadi. Yana o'sha ishni mazza qilib qilaverasiz. Endi demak, siz o'zingiz mana shu ключевой бизнес партнёрларда, demak, planyorka qilib turing. Kundalik daftar tutishni o'rgating. Agar kimda kundalik daftari bo'lmagan bo'lsa, marhamat menga chiqing lichkamga, men sizga o'sha kundalik daftar tutishni yana o'rgatib qo'yaman. Mabodo. Hamda mana shunaqa qilib, demak, plan qilib olib, demak, u bittagina odam bo'ladimi sizni partnyoringiz? 2-3 ta odam bo'ladimi? Demak, biz mana shu odamlar bilan birgalikda nima komanda qilib, prezentatsiyalar o'tib, komandani o'stiramiz. Komanda o'stirishning yagona yo'li bu faqat yangi odamlarni ko'proq taklif qilish, ya'ni prezentatsiyalar o'tish. Agar siz katta komanda qilmoqchi bo'lsangiz, tez o'smoqchi bo'lsangiz, katta prezentatsiyalar qiling deyman har doim. Katta prezentatsiyalarni xudo xolasa nasib bo'lsa, karantindan keyin biz sizlar bilan ko'plab insonlarga katta prezentatsiyalar ham qilamiz. Bu bizada kamida 100 ta, 200 ta, 400 kishiga ham prezentatsiya o'tgan vaqtlarim bo'lgan. Hatto 500 kishiga ham o'tgan vaqtlarim bo'lgan katta drama teatrlarida. Demak, tasavvur qiling, qancha ko'pdan ma'lumot olsa, demak, sizning komandangiz shunchalik tez o'sadi. Qanaqa savollaringiz bor menga? Kommentariyaga yozib qo'yaveringlar. Men kim nimada, masalan, qiyin
qiynalyapti. Kommentariyga yozsangiz, men albatta javob beraman. Endi komanda o'stirishda asosiysi, qarang, ключевой бизнес партнёрда biz har kuni 10 minut, 15 minut bir marta, demak, telefon qilib gaplashib turishimiz kerak. Hamma o'zini birinchi liniyasi bilan-da. O'zi uchun kelgan xaridorlarga konsultantlar bor, boyagi komandaga. Komandamizdagi. Ularga 20% vaqtimiz ajratamiz, deyma. Ularga 4 kun, 5 kunda, 1 haftada bir marta 5 minutlarga telefon qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yaxshimisiz? Kataloglarimizda yangi skidkalar bo'ldi, boshqa bo'ldi deb masalanda, bir haftada bir marta telefon qilsangiz ham bo'ladi. Ularga mahsulotlar haqida, novinkalar haqida, aksiyalar haqida xabar beramiz. Ключевой бизнес партнерimizga esa, demak, har kuni 10 minut, 15 minut nima? Biza vaqt ajratib, telefonda gaplashib turishimiz kerak, planyorkalar o'tishimiz kerak va prezentatsiyalarni ko'paytirishimiz kerak va albatta birgalikda borishimiz kerak shkolalarga. Masalan, ko'pincha shkola o'tgan paytimda qaysidir ключевой бизнес партнерim bitta o'zi kelsa, men aytaman: "Agarda siz bu biznesda o'smoqchi bo'lsangiz, siz kelsangiz, sizni sponsoringiz o'sadi. Siz o'smoqchi bo'lsangiz, albatta o'zingizni ключевой бизнес партнёрларingizni seminarlarga olib keling, shkolalarga olib keling. O'shanda siz o'sasiz, deyman. O'shaning uchun ham siz albatta bitta o'zingiz kelmang hech qachon. O'zingizni, demak, o'sha ключевой бизнес партнёрларingizni boyagi aytgan kriteriyalarim bo'yicha, demak, aniqlab olingda, ular bilan birga keling shkolalarimizga. O'shanda siz yanada tez o'sasiz. Bitta o'zingiz kelaversangiz, unda sizni o'sishingiz qiyin bo'ladi. Ya'ni bittagina o'zingiz bo'lasiz. Agar bittagina odam olib kelsangiz ham, hatto mayli, hatto sal-sal o'sasiz. Agar ikkita odam olib kelsangiz, demak, nima? Mustahkam turasiz-da, siz yanada tezroq o'sasiz. Shuning uchun ham ключевой бизнес партнёрларда biz qanaqa qilib topamiz? Qancha ko'p, masalan, siz 10 ta odamni boshida, endi Oriflame kelgan paytda siz 10 ta odamni telefon qilib taklif qilsangiz, masalan, bitta odam kelishi mumkin prezentatsiyaga. Bu statistika. 20 ta odamga telefon qilsangiz, 2-3 ta odam kelishi mumkin. Tasavvur qiling. Biz ko'plab yoki boshida siz 10 ta odamga prezentatsiya o'tsangiz, 9 ta odam sizga yo'q deyishi mumkin, bittasi xo'p deyishi mumkin. Vaqti keladi, siz 10 ta odamga aytganingizda 9 ta ha degan javobni olasiz, bitta yo'q degan javobni olishingiz mumkin. Buning uchun ham sizga ozgina nima? Vaqt kerak, hamda natija kerak. Люди приходят на наш результат deymiz. Ya'ni insonlar bizni natijamizga keladi. Ya'ni siz shunaqangi natijalarga qancha tez siz ko'tarilsangiz, qancha ko'p natijalarga erishsangiz, sizda shuncha sizga keyin yanada ko'proq insonlar ishonib keladi. Ishonasizmi? Men o'zim o'sha Oriflame'da hali direktor bo'lmasimdan oldin taklif qilgan insonlarim bo'lmagan gap deb, masalan, ishonmagan, kelmagan, haqiqatda ham kelmagan paytlari bo'lgan. Lekin men direktor bo'lib ketganimdan keyin meni uyimga odamlar o'zi kirib kelishardi. Gulnoza, siz Oriflame'da direktor bo'libsiz, men ham shu kompaniyada yaxshi, demak, daromad olayotgan ekansiz, xo'jayiningizdan chet ellarga borib kelibsiz, menga ham ishingizni o'rgating deb, xohishoning ishonmang, uyimga odamlar o'zi keladigan bo'lgan. Demak, buning uchun nima kerak edi? Sabr. Harakat, sabr va sizda albatta natija bo'ladi. Shuning uchun ham hozir boshida siz hech narsaga qaramasdan, demak, tezroq, ko'proq harakat qilib, tez natijaga chiqishingiz kerak. Chunki sizni natijangizga keyin boshqa insonlar qarab turgan insonlar juda ko'p. Chunki menga, masalan, ko'p aytishadi-da, qani san shu shunaqa pullar berar ekanmi, qani oldin san bitta olib ko'rginchi shunaqa pullarni, keyin men ham yozilaman, keyin men ham ish boshlayman degan nechta odam sizga qarab turibdi, yo noto'g'rimi? Shuning uchun ham siz plan bilan harakat qilib maqsad qo'ydingizmi? Bugun siz, masalan, deylik, bitta prezentatsiya o'tishingiz kerak 5 ta odamga. Albatta o'ting. Agar o'tmasangiz, ertaga 10 ta odamga o'ting. Mana shunaqangi qilib o'zingizga, o'zingizni ayamangda, o'sha paytda sizda tez o'sish bo'ladi. Biz ba'zi payt, masalan, kino ko'rib qolish mumkin, serial ko'rib o'tirish mumkin, qo'shnilar bilan gaplashib turish mumkin, qanaqadir o'zini o'sha qolipidan sal nima chiqishi mumkin, to'g'rimi? Unga nagruzka bo'lib qolishi mumkin. Siz shunaqa qilingki, rejalashtirish degan temani ham sizlarga o'tib berdim. Siz agarda har bitta kuningizni reja qilib olsangiz, siz albatta hamma narsaga ulgurasiz.
Oriflame'de işleşken ulgurasız, uy işlerken ulgurasız. Demek sizde fakat unuma rejede buluş gerek. Ve kanca siz rejali iş kılıp tez hareket kısayız, siz tez netice verirseniz, sizde komandayız yana da tez kurtarıladı. Geliştige. Gelin endi savol cevaplarga o'tamiz. Kimda qanaqa savollari bor? Umuman olganda kim bugungi primoy efirimizdan nimanidir oldi o'zi uchun komanda o'stirishda? Shuna kommentariyaga plus qo'ysanglar, men bilaman. Bo'lmasa faqat gapirsam sizlardan qanaqadir kommentariya tushansa bo'lmasa, men unda nima qilaman-da? O'sha demak muloqot bilan qilamiz, o'tamiz. Kim bugünkü demek temadan nima o'rgandi yoki kimga nima yoqdi? Fazilat, yaxshi. Nima o'rgandingiz? Fazilat, siz savollaringiz bormi? Boshqalargacha. Yaxshi, Dilrabo. Nigora opa, sizga ham rahmat. Azgina to'g'ri, sal qattiq qo'lroq turaman biznes partnyorlarimga. Nilufar, juda ham xursandman. Nasib bo'lsa Moskvada san bilan juda katta komanda quramiz. Xudo xolasa. O'zim o'rgataman, tushuntirib beraman. Yaxshi. Aziza, xursandman. Demak, men bilasizmi nima? Ishimizda masalan bize boyagi o'zi uchun kelganlar bor, to'g'rimi? Bize hiç kim majbur emas bizada, hiç kim bizada xo'jayin emas. Men ham hiç kimga boshliq emasman, hiç kimga xo'jayinlik qila olmayman. Lekin bu biznesda hammamizning maqsadimiz bor. Sabr toqat va oldinga intilish, to'g'ri. Nilufar, sabr toqat. Lekin bilasizmi nima? Ariflandachi sabr qilib, harakat qilib intilishga arziydigan kompaniya. Çünkü bu miras bo'lib qoladigan ish. Masalan, men bankda, bilasizlar, bank apparatida nazoratda главный specialist bo'lib ishlardim. Bemalol deysa filiallar bilan ishlardik, nazoratlar qilib turardim. Lekin men bankdagi ishimni qizimga yoki o'g'limga qoldira olmasdim, to'g'rimi? Ertaga pensiyaga chiqsam, 5 yildan ishlasam, yana pensiyaga chiqaman deyilgan 53 yoshimda. Bugungi kunda esa men o'zimni uje, men biznesimda uje, men hozir qizim bilan uje semeniy kontrakt qilib oldim. Va mendan keyin meni biznesim farzandlarimga ham qoladi. Bu sizga yanada kuch beradi. Masalan, oyliklarimizni, masalan, daromadlarimizni farzandingiz ham olib, chet ellarga borib yursa qanaqa yaxshi, to'g'rimi? Shunda katta bitta biznes qoldirasiz o'z farzandingizga. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, o'zingiz rohatini ko'ring. Lekin qilgan mehnatingiz yo'q bo'lib ketmaydi. Xudo xolasa, brilliant zolotoy direktor bo'lasiz, brilliant direktor bo'lasiz. Nasib bo'lsa birga bo'lsak, hammasiga erishamiz. Chunki Ariflam hali O'zbekistonda endi boshlandi, hali endi hamma narsa hali endi oldinda. Shuning uchun ham demoqchimanki, siz hech qachon orqaga chekinmang. Oldingizga o'sha katta-katta maqsad qo'ydingizmi? To'g'ri, men o'sha maqsadda bilmadim, hozir guruhimizda Gulshoda bormi yo'qmi, bugun tug'ilgan kunlari telefon qilib tabriklaganimda, Gulnoz opa, to'g'ri, qattiq turasiz, boshqa qilasiz. Men siz urishsangiz ham, nimadir desangiz ham xafa bo'lmayman, chunki siz bizga yomonlik tilab ko'rmaysiz-u deydi. Men juda ham xursandman, biznes partnyorlarim meni gapimni to'g'ri qabul qilganidan. Chunki agarda mana hammamiz onamiz, farzandimizni yomon bo'lsin deb urishmaymiz-u, to'g'rimi? Nimandir agar xato qilib qo'ysa yo nimadir qilsa, bunaqa qilmang deymiz-da. Xuddi shunday biznesda ham, vot ishoning, sizni Ariflame kompaniyasida o'sishingizni, direktor bo'lishingizni, 5 million, 10 millionlab oylik daromadlar olishingizni, chet ellarga borishingizni, ertaga Tailandda meni yonimda yurishingizni, Tinch okeanida, xudo xolasa, sizdan ko'ra ko'proq men xohlayman, vot ishoning. Men juda ham xohlayman sizlar borishlaringda. Buning uchun esa kimda kundalik daftari bo'lmagan bo'lsa, bugunoq kundalik daftar tuting. Prezentatsiyalarda onlayn prezentatsiya guruhbasi tashkil qildik. O'shanga ko'proq odamlarni taklif qiling va ular bilan bog'laning keyin. Prostata guruhbaga odam qo'shish emas bizning ishimiz. Keyin ular bilan atrobotka qilishimiz kerak, ular bilan bog'lanishimiz kerak. Nima yoqdi sizga, nima bo'ldi debdi. Shuning uchun ham o'zingizni ayamang. Bir yil ayamay ishlab ko'ring, bir yil. Men ko'p aytmayman, bir yil. Yaxshilab harakat qilib ishlab ko'ring, chunki tezroq natijaga chiqishingiz kerak. Tezroq natijaga chiqsangiz, sizga qarab turgan qancha insonlar bor, hammasi keladi.
Siz 10 million chek bilan sahnada turing, Tailandga borib keling, anondan keyin ko'rasiz. Qanaqangi sizda nima desam ekan, yanada qancha sizga odamlar ishonib keladi. Chunki люди приходят на наш результат dedim. Sizning natijangizga keladi odamlar. O'shaning uchun o'zingizni ayamasdan tezroq harakat qiling, tezroq direktor bo'ling. Nima savollaringiz bor menga? Nima savolingiz bor? Marhamat. Savollaringiz bo'lsa men javob beraman. Ertaga sizlarga men o'sha komanda bilan ishlashda bizda sistema pro bor. Sistema pro. Ertaga sistema pro va funksional vazifalar bo'yicha ertaga sizlarga men dars o'tib beraman soat 20:00 da. Shuning uchun ham harakat qiling o'zingiz kirishga har doim 20:00 da. Shanba yakshanbidan tashqari. Demak 5 kun sizga treninglar o'tib beraman. Maqtanish emas, ko'plab xalqaro biznes trenerlarda o'qiganman. Hammasidan sertifikatlarim bor. Xalqaro psixologlarda, biznes trenerlarda, Kirk rektorda, Harvard universitetining professori. Hammasida o'qiganman. Mana shu olgan bilimlarimni tezroq sizlarga bersam, sizlar tezroq direktor bo'lishlaringda juda ham xohlayman. Sizga tushuntira olmayman-da. Yo'q, hozir masalan, Nilfar, men Telegramdan galasoy prezentatsiyalarim bor, o'shalarni tashlab qo'yaman. Telegramdan menga kim agar nima qilsa, Telegramdan menga yozib yuboringlar, galasoy prezentatsiyalarim bor. O'shanga, demak, jo'natib yuboraman. O'sha eshitib ko'rsalaring, o'sha narsani prosta tak o'sha insonga jo'natsangiz ham o'zi tushunib oladi. Va hozircha menga tushuntira olmayotgan bo'lishingiz mumkindir. To'g'ri, men 14 yillik sertifikman. Lekin keyin siz ham o'zingiz ham bemalol tushuntirib ketasiz. Har kuni insonning tili mana shu yerda yodlab kelsak, maktabda aytaversak, aytaversak yod bo'lib ketadi-ku. Karakarani hammamiz bilamiz-ku, to'g'rimi? Yodlab olganmiz karakarani. Xuddi o'shanday prezentatsiyachisiz, aytaversangiz, aytaversangiz, qaytaraversangiz siz yodlab ketasiz. Mendan zo'r aytib ketasizlar kerak bo'lsa. Bo'ldi. Nigora opa, sizda galasoy prezentatsiyam yo'qmi? Mayli, jo'natib qo'yaman sizga ham. Shuning uchun ham nima deydi? Telegramdan kimdir demak galasoy prezentatsiyam bo'lmasa, menga Telegramdan shunda lichkamga yozib yuboringlar, men hammaga tashlab beraman o'sha prezentatsiyalarda qanaqa bo'lishini. Chunki hozirgi kunda Rossiyaning direktorlari O'zbekistonda ishlayapti. Bizning O'zbekistonimizdagi erkaklar esa Rossiyaga ishga ketyapti, to'g'rimi? Hozir Oriflame'da shunaqa katta imkoniyatlari borligi uchun ular kelyapti. Rahmat Nigora opa. Xudo xolasa sizga ham hali hamma havas qiladi. Nasib bo'lsa bukada eng zo'r kuchli direktorlardan bittasi bo'lasiz. Hali sizni sahnalarda cheklab o'tirganlaringizni ko'rsa hammalaringizni hamma havas qiladi. Faqat buning uchun boyaga sabr toqat qilib, bir yil o'zingizni joningizni ayamasdan bichi harakat qilib ishlang. Men o'sha u paytda 4 oylik chaqalog'im bo'lganda bolam uxlatib qo'yardim-da, o'zim yotib yonda uxlamasdim. Lekin ular bilan birga harakat o'zim harakat qilardim. Yoki shanba yakshanba kuni ishga chiqqan paytimda dam olmasdim-da, o'zimda dam oladigan vaqtimda men Oriflame kompaniyasida ishlaganman. Shuning uchun ham nima deydi, harakat qilishimiz kerak. Joningiz ozgina bir yil ozgina siz nima deydi, qiyinchilik emas-ku bu, to'g'rimi? Mana shu kompaniya haqida imkoniyatlar aytib berish bu mazayu naborot. Biz noy yopmayapmiz, sigir sog'mayapmiz, dalada ishlamayapmiz. Nimasi qiyin buni? Hech ham qiyin joyi yo'q. Prosta uyqudan qolishingiz mumkin, serial ko'rmasligingiz mumkin. Ochiq aytaman, men umuman serial ko'rmayman, bironta ham. Lutchi har zamonda komediya ko'rib qo'yishim mumkin. Lutchi bironta kitob o'qiyman yoki qaysidir liderim bilan gaplashib, o'shanga motivatsiya berishim mumkin, plan berishim mumkin-da. Nu menga qiziq emas u narsalar. Yoki YouTube'da nimadir treninglar ko'raman. Shuning uchun ham vaqtingizni to'g'ri rejalashtirib oling. Siz hammani mana shu demak Allohning bergan mo'jizalarini, butun dunyoni ko'rishga loyiqsiz. Nafaqat o'zingiz, farzandlaringiz ham ko'rishga loyiq. Как раз bugun masalan mana Tailandga borish. Men Tailandga qizimda borganman. Rasmni ham tashlagandim gruppaga. Tinch okeanda meni quchoqlab olib, rahmat ayajon deganda yoki 86-chi tashlaga chiqqanda shunaqangi xursand bo'lib, ko'zlari yonib, fil ustiga chiqqanimizda masalan, rahmat aytganda farzandingiz sizga hammasi esingizdan chiqib ketadi. Xudo xolasa. Va bu bir martalik emas.
Demek biz bir yılda tur martagacha chet el sayohatlariga borishimiz mumkin, to'g'rimi? Va hali qizingiz bilan, hali o'g'lingiz bilan, hali turmush o'rtog'ingiz bilan boraverasiz. Faqatgina to'xtamasdan harakat qilishimiz kerak, komanda o'stirishimiz kerak. Ertaga soat 20:00 da men sizlarga bu haqda yana o'rgataman. Menga savollaring bo'lmasa, hozir prime efirimiz tugab qoladi. Sizlarga rahmat deyman, sizlar bilan xayrlashaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ertaga 20:00 da ko'rishguncha xayr deyman.